Boya aytdingiz, masalan, o'sha ortiqcha vaznda nafsiyni tiygin degan narsani aytib o'tdingiz. Oxirgi paytlarda sog'lom ovqatlanish ham qanaqadir modaga aylandi desak bo'ladi. Boya aytmoqchi bo'lgan gapim o'sha o'zbek milliy oshxonasini ozish bo'yicha yoki to'g'ri ovqatlanish bo'yicha qilinadigan parhezlarda 80% ovqatlari taqiqlanadi. O'sha o'zimizning mantilar, xonimlar, lag'monlar, lekin shu paytgacha shu narsalar taqiqlanmagan-ku. Ovqatlanishda inson haddini bilish kerak. Had bo'lish kerak-da. Har bir odam o'ylaydi, masalan, qancha yesam bo'ladi deb o'ylaydi. Hech kim bilmaydi masalan. Qancha yesam bo'lar ekan deb o'ziga o'zi savol beradi, lekin javob topa olmaydi. Had, insonning hadi bu uni mushtimi. Tushundingizmi? Mana shu sizning mushtimingiz, bu sizning ovqatingizning miqdori. 3-4 mahal kam yeyish kerak. Mana shu miqdorda yeyish kerak. Tushundingizmi? Tarkibida nima bo'lsa bo'lsin, yaratilgan inson yaratilganda hamma organi ishlash uchun yaratilgan. Ishlash uchun. Endi biron bir organni ishlamasligi uchun siz o'zingizni tiyadigan bo'lsangiz, u organ o'sha kerak emas organ turkumiga kirib qoladi. Va uni organizm chiqarib tashlash kerak. Olib kelaman-da sizga. Anaqaga olib kelaman hozir. Masalan, yog' mumkin emas degan. Ha, yog' mumkin emas, non mumkin emas, yoki shakar mumkin emas degan, yoki anaqalar mumkin emas degan har xil turdagi diyetalar bor-ku. Keto diyeta deydi-ku. Mana keto diyetani asosini oqsil tashkil qiladi. Maqsadi nima? Ozdirish. Qancha qisqa vaqt, ko'rasizmi? Qisqa vaqtda ozdirish. Tarkibida nima? Tarkibida foydali elementlar yo'q, oqsilga boy mahsulotlar. Endi keto diyeta qillaring deyotdi-da, oqibatida organizmga yog' tushmagani uchun, organizmga uglevod tushmagani uchun oshqozon osti bezi ishdan chiqib, qandli diabet bilan reanimatsiyada yotibdi. Yoki intervalniy голодание deydi. 18 soat yeyish kerak, 6 soat yemaslik kerak. Yoki teskarisi. Tushunasizmi? 18 soat yemaysiz, 6 soat yeysiz. Endi qarang, organizm soatga o'xshab ishlash kerak-da. Siz unga 18 soat ishlasa bermaysiz-da. Keyin 6 soat beryapsiz-da. Natijada u masalan qo'pol qilib aytganda o't qopi 6 soat ichida butun 24 soatlik narsani hazm qilib berish. Tez ishlash kerak, 2 barobar tezlikda. Shuning uchun eng zo'r yo'l yeyotganda had bilish. Haddini bilmaydi yeyotganda. Qat'iy nazar. Sunnatda biz endi anaqamiz-ku, masalan, diniy vatanimiz, dinimiz islom bo'lgani uchun sunnatda har doim ovqatlanganingda och turib ketgan deyilgan. Ochlik hissi bilan turish kerak. Oxirigacha to'ymasdan turib. Keyin oshqozon 3 ga bo'linadi deyilgan. Bir qismi ovqat uchun, bir qismi suv uchun, bir qismi havo uchun joy qoldirgan deyilgan. Dinda ham. Boya siz meditsinada aytganingiz. Siz oshqozonni oldirib tashlaydi deyapti-yu bariatriya. Havo turadigan joyda ovqat so'rilmaydi. Tushunasizmi? U kengayib ketadi, yaxshi bo'lib ketadi degan gaplar bor-ku. Ovqat turadigan joyda havo so'rilmaydi. Kerak hammasi. Endi tasavvur qiling. Sizni yaratgan, masalan, yaratuvchi sizga ortiqcha narsa berib qo'ydimikin yoki berib qo'ymadimikin? Nima deb o'ylaysiz? Mukammal yaratgan. To'g'rimi? Nimaga siz o'sha mukammallik darajasidan aralashasiz unga deng. Mukammallik darajasiga aralashishingiz kerak-da. Shu mukammallikni o'zingizni o'zgartirishingiz kerak, kiritishingiz kerak mukammallikka. O'zingiz buzib bo'lgansiz o'zi aslida deng. Tushunasizmi? Mana shu odam o'ylash kerak. Odam sal bundoq o'tirib bir narsa qilishdan oldin o'ylash kerak. U insonga hozir bular ijtimoiy tarmoqlar o'sha insonga qaratilyaptimi? Odamlar hozir bu qisqa yaxshi yo'l ekan deb qanchadan qancha odamlarni yosharib ketayotgan, qo'ying, 18 yosh, 19 yosh, 20 yoshli deyli o'sha
o'g'il bola, 20 yoshli qiz bolalar o'zimda men operatsiya qilishim kerak ekan degan to'xtamga kelib qolganda, qildiryapti hamda, keyin ertaga qanaqa qilib u organizmiga ta'sir qilmasdan qolmaydi u. Mayli, bir oy anaqa vitaminlarini ichar, 2 oy ichar,